Masala yuzasidan yechim izlab sayyor qabulga borgan odam murojaatiga ijobiy javob berilishidan umid qiladi. Masalan, Sirdaryo viloyati sudi mutasaddilarining Sayxunobod tumanidagi navbatdagi sayyor qabulida ham ko'p qavatli uylarda istiqomat qiluvchi aholining boshqaruv servis kompaniyalari tomonidan qo'yilgan asossiz qarzdorlik yuzasidan sud buyrug'ini bekor qilish bilan bog'liq murojaatlari qabul davomida o'rganildi. Shuningdek, jinoyat sudlov hay'atidan o'tolmay qolgan jazo muddatidan shartli ozod qilishni so'ragan bir guruh shaxslarning masalasi ham sayyor sudda muhokama qilindi. Muxbirimiz Mo'tabar Nurmuhammedova bu haqda batafsil xabar qiladi. Sirdaryodagi tadbirkorlik subyektlaridan birining 22 yoshli g'aznachisi onlayn qimor qurboni bo'ldi. Internetdagi reklamalar orqali pul ko'paytiradi, u yo'q deb reklama qilingan, shunga qiziqib firmada bankga topshirish kerak bo'lgan pullarni XBet tarmog'ida yutqizib qo'yganman. Shundan keyin Jinoyat kodeksining 167 moddasi 2 qismi bilan sudlandim. Jazo muddatini o'tayotgan Sayxunobodlik yigit tumanda o'tkazilgan sayyor qabulga umid bilan keldi va jinoyat sudlov hay'atidan o'talmay qolgan 1 yil 8 oy jazosini muddatidan ilgari tugatishni so'radi. Tergovni tamom qilganmiz. Sayxunobodda o'tkazilgan sayyor qabulga shu mazmundagi iltimos bilan jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudiga murojaat qilgan boshqa shaxslarning ham iltimosnomasi probatsiya guruhi vakillari ishtirokida muhokama qilindi. 7 shaxsga nisbatan qo'shimcha jazolardan muddatdan shartli ravishda ozod qilindi. Hamda 3 shaxsga nisbatan tayinlangan asosiy jazolar muddatdan shartli ravishda ozod qilindi. Kelgusida jinoyat sodir qilgan taqdirda Jinoyat kodeksining 60 moddasiga asosan ushbu jazolar qo'shilishi haqida tushuntirish berildi. Fuqarolarning sud huquq sohasiga oid boshqa masalalari ham joyida yechim topadigan bo'ldi. Mazkur sayyor qabullarda fuqarolik ishlari bo'yicha 4 masala ko'rilib, arizalar qabul qilinib, joyida hal qilindi. Iqtisodiy masalalar bo'yicha elektr tarmoqlar korxona yuristlari tomonidan kiritilgan da'vo arizalari qabul qilinib, ular bo'yicha sudlar o'tkazilishi va ushbu ishlarni qonuniy hal qilinishi bo'yicha tushuntirish berildi. Tumandagi jinoyat va iqtisodiy sudlar tomonidan o'tkazilgan sayyor sud majlislarida esa sayyor qabul davomida nazoratga olingan murojaatlar qonuniy ko'rib chiqildi. Tadbirkorlarning o'zaro nizolari ham iqtisodiy sudlov hay'ati tomonidan mediatsiya ko'rinishida hal etilib, sayyor qabulning qanchalik samarali bo'lganini amalda isbotladi. Mo'tabar Nurmuhammedova, Zohid Jomo Masoliyev, Sirdaryodan.